Muhim masalalardan namaz. Savdogarning vaqti pul. Bolachaqa boqish kerak, har bitta o'tgan soati, daqiqasi pul. Xususan agar mavsum boshlanib qolgan bo'lsa, nima? Ha. Sezon boshlanib qolgan bo'lsa, namozni ham agar o'qiyotgan odam bo'lsa, bir chekiga olib qo'yadiganlar ham yo'q emas. Allohu akbar, Allohu akbar chaqirdimi? Tamam. Savdogar ham to'xtadi, xaridor ham to'xtadi, ham yo'l bir chekiga chiqadi. Hayya ala solohmi? Allohu akbar, ketdik namozga. Haqiqiy foyda qayerda? Hayya ala solah, hayya ala falah. Namozga shoshilinglar, najotga shoshilinglar. O'zi aytib turibdi najot deb. Najot namozda edi. Endi yo tirishchilik avval, namoz keyin bo'ladi. Shunaqa deydigan odamlar ozayapti, alhamdulillah. 40 ga kirganingda o'qiysan, 60 ga kirganingda o'qiysan, yoki kechki payt bor hammasini bir qilib o'qib olasan, shunaqa deydigan odamlar ham bo'lsa kerak. Lekin juda katta ziyonni shular qilyapti. Endi nima qilay? Do'konimda to'ldi odam tursa, chiqinglar men namoz o'qiyman deb chiqib olsa ma'qul edi. Ularni bir qiyin ahvolga solib qo'yamanda. Ha birodar, qoningiz burab qolsa. Ichingiz o'tib qolsa. Nima qilasiz? Turaverasizmi? O'zingizga bitta odamni qo'yasiz yoki birodarlar uzildi, bir bahona qilasiz, yugurasiz birga qarab. Ha namozga kelganda xijolat olyapsizmi? E'tirof etdik. Peki biror odamni tayyorlab qo'ying. Xohlaydigan do'koningizda o'qing, xohlaydigan masjidga yuring, lekin namoz vaqtida ado qiling. Chunki Alloh aytgan: "Astag'izu billah, innas solata kanat alal mu'minina kitoban mawquta." Albatta namoz mu'minlarga vaqt tayinlangan farzdir. Vaqtida o'qishlik farz birodarlar. Bas kim do'zoxdan chetlatilib jannatga kiritilsa, muhaqqaq baxt saodat erishgay. Bu hayotda dunyo esa aldaguvchi matodir. Allohni qomaylik tijoratimizga. Yana qaytarib aytamiz. Bugun topadigan foydangizni albatta topasiz. Namoz o'qisangiz ham, o'qimasangiz ham. Shuning uchun o'qib qo'ying namoz vaqtida. Kechki bor paloncha foyda qilgan, yaxshi o'pti, deyapsan-ku, nimaning hisobiga foyda qilding? Namozni qazo qilish hisobigami? Qancha foyda qilding va nimani yutkizding? Munofiqun surasidagi oyatga quloq solamiz. E'tibor bering suraning nomini. Munofiqlar. Astag'izu billah. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum va la avlodukum an zikrillah. Va man yaf'al zalika fa ulaika humul khosirun. Ey mu'minlar, na moli dunyolaringiz va na bola chaqalaringiz sizlarni Allohning zikridan yuz o'girtirib qo'ymasin. Qarang, boling, chaqang, tijorating. Ayni Allohning zikri nima edi bu yerda? Ibodatida, namozida. Allohni ibodatida, namozdan boling bilan chaqang to'sib qo'ymasin. Kimki shunday qilsa, bas ana o'shalar ziyon ko'rguvchi kimsalardir. Subhanalloh. Kofir demayapti Alloh. Zolim demayapti Alloh. Ziyon ko'rguvchilar deb aytayapti. Bizga nima zarar, nima foyda? Biz bilamizmi? Musulmonga nima to'g'ri, nima noto'g'ri kim biladi buni? Shu Robbimiz Azza va Jalla aytayaptiki, kim Allohni zikridan, tijorati bilan, moli dunyo bolachaqasi bilan to'silib qolayotgan bo'lsa, shular haqiqiy ziyon ko'rayotganlar. Payg'ambarimiz aytganlar, al-ahdul ladzi baynana va baynakum as-solah. Biz bilan kofirlarni o'rtamizdagi farq namoz. Kim uni tark qilsa, bas u kofirdir. Tark qilishlik ikki xil. Yalqonlik qilib o'qimayotgan bo'lsa, bu qattiq gunohkor bo'ladi bu odam, musulmon lekin. Agar inkor qilib tark qilsa, o'qimayman desa, o'qimasa bo'laveradi desa, inkor qilsa shunda kofir bo'ladi. Endi alhamdulillah bizda odamlar yalqonlik qilib o'qimaydi, inkor qilmaydi. Ha, o'qish kerak deb qo'yadi. Bu odam qattiq gunohkor va qilayotgan tijoratda hech qachon baraka topmaydi. Umriddan baraka top ko'r deb qo'yadi eskilar. Katta gap bu. Ana o'zimizda baraka bo'lmayapti, ko'ryapsizlar. Do'ppini bitta aylantirsak, bir hafta o'tib ketyapti. Yana jumami? Yana dushanba bo'ldimi? Siz e'tibor beryapsizlarmi? Vaqt o'tayotganini, umrimizni tez o'tib ketayotganligi, hech narsaga ulgumayotganligimiz umrimizda baraka qolmayotganligini belgisi.